اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين Hürmetlik mümin Müslüman kırındaşlarım, biz İslam ve ilim degen dersimizde Kur'an-ı Kerim utturgu koygan, Kur'an-ı Kerim İslam ümmetlerini okunla degen ilim iki türlük buldu dedik. Birisi şeriatga alakadar bilim bolsa, yeni birisi ilim penge alakadar bileyim dedik. Kur'an-ı Kerim'de ilim dese, mana bu iki türlük ilimni öz içige aldığanlıqını bayan qıp öttük. İkinci temimizde bolsa, bu ilim ögünüş farz dedik. Birisi farz ayni dedik. Her qandaq bir musulmanның ögünüş kerek dedik. Bu farz ayni degen her bir musulman özü qımısı bulmaydigan farz. İkincisi farz kifaya deymiz, bu ictimai farz. Amda farz ayni deganlikdan her qandaq özünü mümin, musulman degen bir adam özünün namazını qanda o'qishini, rozunu qanda tutishini va bu ibodatlarni nem buzib yetadi, mana buni bilish. Puli bo'lsa qanda zakat beradi, hac ömür qıs qanda qiladi, qanda qıs buzilib ketadi. Mushu darajagacha bilish bu farz ayni har qandaq odamga aytadi. Amma bu şeriat bilimini tafsili, konkret mümin musulmonlarninki dini ihtiyacını %100 qandırğıdak ögünüş farz kifoya dedik. Yani ictimai bir farz. Bir ümmetten, bir milletten şu milletning ihtiyacını qandırağılıqdak sanda, qandırağılıqdak süppette, ihtiyacını qamdiyağılıqdak süppette bir ölüm alı çıkmasa bütün millet günahkar buldu dedik. Şununla okşaşlam ilim pen, tabi pen şundaq. Her bir milletning ihtiyacıdan çıkıdak doktor, injener, her xil kasbdiki kasb ahli yetilib chiqish kerak. Mayli son jihatdan bo'lsin, mayli suhbat jihatdan bo'lsin, shu millatning ehtiyojini qamdiqdak olimlarimiz shu millatni o'zidan chiqish kerak. Bu ijtimoiy farz, agar chiqmay qolsa butun ummat gunohkor bo'ladi. Endi bir odam mayli diniy o'qish kasbini tanlabdi yoki bir ilm fan o'qish kasbini tanlabdi. Şu kasbni tanlagan ekansiz, mayli siz bir hadisshunoslikda o'qing yoki tibobatda o'qing, yo injenerlikda o'qing, yo tafsirshunoslikda o'qing, siz men mush kasbni o'qiyman deb o'zingizga tanlagan ekansiz, shu kasbda voyiq yetkazib o'qish shu kasbni tanlagan o'qish uchun farz ayn dedik. Endi siz mayli bir dini o'quvchi bo'ling,
mayli bir fanni o'quvchi bo'ling. Shu o'qigan kasbingizda ojiz bo'lsangiz, demak siz mush ummatning mush kuniga qilishqa siz şu sebepning bir sebebi demekçi. Sizning şu ojizlik sebebiniz ummatning keyinni qilishga bir sebep bo'lgan, bunu bilin. İkincisi kıyamet günü Allah subhanahu wa ta'ala siz mush üzünüz ögünüvatkan kesipte qanchalik mas'uliyetsizlik qan bolsanız Allah şunda soraydı. Şunçilik günahkar bolasınız dedi. Mana bu yuqorqi darsda mush mazmunlarni tilga oldik. Xo'sh. Endi bugungi darsimizda şunu bilib qilaylik qarindoshlar. Mushu Jibril alayhissalom Rasul Akram sallallahu aleyhi ve sellem'nin qishig'a g'oyirada tushgandan tatib dunyoda shundoq bir haqiqat muayyanlashdi. U bo'lsa-mu islom demak ilm, bilim demak. Islom dini har qanday xurofat, har qanday sapsata ishlarni tubdan rad qiladi. Allah subhanahu wa ta'ala aşnetçimin ayetlerinin içinden tallap tuncu bulup İqra bismi rabbikellezi halak. Seni yaratkan Rabbinin isim bilen başlap uqgın dep yani uqgın ayetini nazil kılışı bilen yer şarıda bir ümmetinin dünyaya kildiğanlığı. Bu ümmetinin kuruluşu ilim bilen kurulduğanlığını mana bu hakikat dünyaya keldi qarindoshlar. Endi bu yerda biz bir aqlimizni ishlataylik. Allah subhanahu wa ta'ala faqat o'qiyanmaydigan, yozolmaydigan Muhammad alayhisalomga o'qu dedi. Buningdanmi bu o'qishining ajoyib muhimligini bilamiz. Ikkinchisi, bu bilimga nisbatan hech qanday bir ong tushunchisi yo'q. Bilimge qarta hech qanday bir qizg'inlik yo'q. Bilim şu jamiyatda hech qancha bir o'ringa ega emas chaqda Allah subhanahu wa ta'ala o'qu deb xitob qildi. Bu nima tushundirdi? İslam dini Jibril alayhissalomning g'ori Hiroga kelib Rasulullahga o'qu deyish bilan bir o'g'inish ilim ma'rifat inqilobini boshlab o'tganligini bildirdi. Şunun Qur'oni Karimda şu Iqra oyati nozil bo'lishdan burungi vaqtni nima deb ataydi? Afa hukmal jahiliyati yabghun wa man ahsanu minallahi hukman liqaumin yuqinun. Ular jahiliyatning hukmini istamdi. İman keltirgan bir narsani tushundigan kishilar uchun Allohning hukmidanmi go'zal, yaxshi bir hukm bormi deb Qur'oni Karim mush vahiy, ya'ni Iqra o'qu degan oyat tushdan burungi vaqtlarni, zamonlarni jahiliyat davri deb dedi qarindoshlar. Demak, buningdanmi bu ilmning, bilimning, islom dinininki dunyoga kelishi bilan yangi bir ilm ma'rifat inqilobining boshlanganligini bildirdi. Endi tarixdan beri ilm ma'rifat bir millatninki taraqqiyoti, shu millatninki o'z-o'ziga xo'jayin bo'lib yashashning kapolatnomasi bo'lib keldi. Her qandaq ümmet olsun, devlet olsun, xalq olsun, şularninki bu yer şarida bir insonga loyiq yaşaş üçün mana ilim şularninki tüp asası oldu. Endi bu ilim hiç kim tunumaydigan insonlarni hamma adam tunuydigan qildi. Hiç kim ko'ngil bilmaydigan insonlarni hamma adam ko'zini yuğan içip qaraydigan bir yuqur daraja ko'tardi. Endi biz mushu musulmonlarninki yaqinqi zaman tarixini, yaqinqi ahvolini kuzatsak, insonning qalbiga bir xo'shallik bag'ishlaydigan bir ahvollar ko'rilyotdi. Qarasak, yoshlarimiz bilan masjid tushayotgan, hatto masjidning sirtim tushayotgan. Yoshlarimiz ilim, bilim elishqa hadab berilyotgan.
Hatto chet ellardagi diniy maktablarda yuzlab, minglab o'quvchilar bo'lyotdi. Tarixda bunda bo'lib boqmagan. Azharlarda, Saudiya Arabistondagi islom universitetlarida va uningdan boshqa Turkiyadamiz nurg'un islom davlatlarida mushu Uyg'ur musulmonlarining yosh avlodlari bilim olamiz deb tirishiyotdi. Ko'plab kelyotdi. Ota-onalar bolalarini olib kelyotdi. Bu nayt bir yaxshi holat. Odamni xo'shallantiradigan bir holat. Ular o'xshashmagan diniy kasblarni tanlab, har xil kasblarda yaxshi o'qiyotdi. Lekin bizning diniy o'qishimiz mushunda yaxshilanmaydi, bir yaxshi holat. Lekin fanni o'qishchi. Biz mu'min musulmonlarning bo'libmi islomning g'imini yeydigan, Allohning dinining g'imini yeydigan, Allohning Qur'onini o'zining hayotlik yo'ldagi mash'al qilgan, Qur'on bo'lib yashaydigan, Qur'on uchun yashaydigan mu'min musulmon o't yurak qarindoshlarimizning mushu ilm fanga doir fanlarni o'qish ahvoli qandoq? Buni biz cho'qim bir ko'zdan ko'chirib chiqmasa olmaydi qarindoshlar. Men bu darsimda mushu musulmonlarningki mush ma'arifqa, o'qishqa, bo'libmi mushu ilm fanni o'rganishga chiqargan vaqtininki sarf qilgan pullari, bularning ahvollarini bir qur tunishtirib o'taman. Men bu son sifirlarni tunishtirish jarayonida Birlashgan Davlatlar Tashkiloti Ma'arif, fan va madaniyat tashkilotining statistikasini asos qilaman. Bu statistikani ko'rgan qarindoshlarim hayron qilishi mumkin. Balki g'azablanish mumkin. Endi men bu yerda buni ko'rsatishdan maqsad ummatning kesilnada buni bildirib qo'ymoqchi. İslam ümmeti kesel buludu, ölmeydi, hem yo'qolmaydi. Dunyodagi nurg'un madaniyatlar shunda cho'ng madaniyat bo'lsa-mu yo'qolib ketdi. Izim qolmadi. Hatto insonlar unutilib ketgan madaniyatlar bor. Ammo islom ummati Qur'oni Karimning fazli bilan, Allohning rahmati bilan kesel buludu. Yani Allah subhanahu wa ta'ala'nınki yer şarida bekitgan bir qonuniyat var. Tilkel ayyam nudawiluha beynen nas deydi. Yani bu Uyg'urchada ayning 15 qarang'i 15 aydın degan oyat shu. Yani bu ay kunlarni biz kishilarning orasida almashtirib turamiz deydi. Xo'shallik, g'amkin, gullanish, ojizlashish degan bu tabiatning qonuni hamma odamga bo'ladi deydi inson. Allah subhanahu taala. Lekin degandek islom ummati qarindoshlar ojizlashadi, lekin o'lmaydi. Men bu yerda bizdagi mush son sifirlar orqali musulmonlarning ojiz nuqsini ko'rsatib turman. Bu bizni tushkunlik epas bo'lmaydi. Bizni umidsizlik epas bo'lmaydi. Nima uchun? Umidsizlanish shaytonning ishi. La yaqnatu min rahmatillah illa al-qawmuz zalimun deydi. Allohning rahmatidan faqat zolimlar umidsiz deydi. La taqnatu min rahmatillah. Allohning rahmatidan umid uzmanglar deydi. Shuning uchun umidsizlanish biz musulmonlarda yo'q. Musulmonlarning qomusida umidsizlanish menga mavjud emas. Lekin men nima uchun buni bayon qilaman? Biz kasalligiga diagnoz qo'yib, bizda kasal ma ekan deb darhol shuning dorisini qilib, darhol o'rnimizdan turib, o'zimizning qadini ruslab Allah subhanahu wa ta'ala bizga iroda qilgan o'ringa qaytib, yer sharidagi Alloh bizga iroda qilgan öz rolimizni joriy qildirli deb men bu statistikalarni o'ttirib qo'yman qarindoshlar. Chunki nurg'un shu diniy o'qiyotgan, fanniy o'qiyotgan qarindoshlarda, bo'libmi fanniy o'qiyotgan qarindoshlarda mosh o'z kasbini pishiq o'qimaslik ahvolini bayqadim men. Masalan, mosh fanniy maktablarda o'qiyotdi. Rasmiy taz din suyar, din yaxshi ko'rgan qarindoshlarimiz o'z kasbiga kelgan chaqda yaxshi o'qimayotdi. Nim deb yaxshi o'qimaysiz desak, mana diniy o'rganish bilan aldirash, da'vat ishlari bilan aldirash deydi.
Canım qarindishim, sen o'zingni o'qiyotgan kasbda orqada qilib, kashvozirda qilib, men diniga da'vat qilyapman degan gaping quruq gap. Balki sening bir musulmon o'quvchi bo'lish sifating bilan chin turib, o'z kasbingda puxta o'qib, shu o'quvchilarga o'rnak bo'lib o'qishning o'zi bir da'vat. Ammo sen shu qilayotgan kasbingda o'qiyotgan kasbingda oqida qilib, men din o'rgatyapman, din o'rganyapman, da'vat qilyapman deganing balki bu din xizmatkashlik qilganlik. Bunu tushunishimiz kerak. Nurg'on qarindoshlarimiz o'qish jarayonida voy diniy da'vat ekan, voy diniy o'rganish ekan desa, yugurib aldirab mangidi. Ammo o'zining kasbiga aloqador bir nutqlar bo'lsa, shuningga aloqador bir o'qish bo'lsa, uningga aldirmaydi. Bumi bir bizdagi tushunchaning xatoligi qarindoshlar. Hamda biz o'z kasbimizni pishiq o'rganishimiz kerak. Bulubmu ma kasb ahliga ko'ngil bilishimiz kerak. Qur'oni Karimda kasb ahlini alohida tilg'ilib, fasalu ahla zikri in kuntum la ta'lamun deydi. Agar sizlar bir narsani bilmasanglar, cho'qim kasb ahlidan so'ranglar deydi. Bu hozir hamma ilmda kasblashish hammada muhim qarindoshlar. Biz Uyg'urlarning da'vat masalasi, har qanday masalamizda duch ketayotgani kasb ahlining oz bo'lishi yoki yo'q bo'lishi. Shuning uchun Qur'oni Karimda har qanday bir ishni so'rasak, kasb ahlidan so'ranglar deyishi, bu kasbiy o'qishni kasblashtirish, ilmning kasblashishi bu nihoyat muhim. Shuning uchun Amerika o'ylab turgan qarindoshlar. Amerika yilda 200 ming vizani maxsus kasb ahli uchun berdi. Amerikaga vizalash tas, Amerikaga o'rtoqlashish tas qo'nimish qolsa, ilm ma'arif nurg'un yashashga sharoit to'liq davlat bo'lganlikdan nurg'un odam shu berib yashashni orzu qildi. Lekin Amerika qanday qildi desa, yilda 200 ming vizani tayyor qildi. Bu viza kimlar uchun esa talantlilar uchun. Faqat Hindistondan 100 ming odam bordi yilda. Bu 100 ming odamning kasbi nima desa, kompyuter kasbi, ya'ni kompyuter programmalarni tuzaydigan kasblik odamlar. O'ylab baqilay qarindoshlar. Bu Amerika bu odamni tanlashda, u odamning dini qanday bo'lishidan qat'iy nazar, nimaga ibodat qiladi, nimaga chuqindi, millat qandoq, to'komu, qarg'imi, oqmi, qormi, uning irqi nim bo'lishidan qat'iy nazar talant egisi bo'ldi ekan, ashundoq 100 minglab ekib oladi. Ular bağandan keyin ularga yaxshi sharoit yaratib turdi. Mana bu shuning uchun Amerika mana dunyoda xo'jayin bo'lib yashashi shuning uchun emasmi qarindoshlar? Masalan, Hindistonni olaylik qarindoshlar. Hindistonni olsak, Hindiston 90-yillarda 150 ming dollarlik kompyuter programmalarni eksport qiladi. 1999-yilga kelgan vaqtida bu pul 4 milliard dollarga chiqdi. Ama 2008-2010'dan tatip Hindistan'ın fakat muşu yumşaq detaldan tapıdığan pulusi 150 milyar dolar qarindoshlar. Hammamiz bilimiz, mana bu bilimninki keltirayotgan neticesi. Hamda Amerika'daki Arap Müslüman doktorlarının nispeti 50% egallaydi. Angliyada Arap Müslüman yoki Müslüman doktorlarının nispeti 34% egallaydi.
Mana nima uchun bu davlatlar, ey Angliya desak, bizning Uyg'ur diyorining yerimiga to'g'ri kelmaydigan bir davlat dunyoda nima uchun cho'ng qo'mondon davlatlarning qatori turadi? Mana mushundaq kasb ahllarini o'ziga jalb qiladi. Kasb ahlarini hurmat qiladi. Ularga sharoit yaratib turadi. Ularga iqtisodiy jihatdan sharoit yaratib turadi. Ularga o'qish, tadqiq qilish sharoitini yaratib turadi. Shun u davlatlar kichik bo'lsin, dunyoda xo'jayin bo'lib yashaydi. Hamda biz Qur'oni Karimda o'qu degan oyat nozil bo'lgan va Alloh subhanahu va taolo o'qinglar deb xitob qilgan bir ummat. Demak, biz o'quvchi bo'lishimiz kerak. Zodi onamizdan tug'ilib qabriga bag'chilik musulmonlar hammasi o'quvchi bo'lish kerak. Bunda qilmaydi ekan Allah subhanahu wa ta'ala oldida hammamiz gunohkor bo'lamiz. Chunki Alloh o'qi dedimi? O'qi dedi, ta o'qimadigichilik o'qiymiz. Ta qiyomatgachilik o'qiymiz. Endi hozir biz yashayotgan mush minut, mush daqiqalarda qandoq odamni o'quvchi deymiz desak, hozir xalqaroda mandaq bir talabni qo'yibdi. Sen bir normal o'quvchi bo'lish uchun o'z kasbingda oyda bir kitob, öz kasbining sirtida bir kitob, ya'ni oyda 2 kitob o'qisan sen bir normal o'quvchi bo'lsa deydi. Ammo sen bir olim bo'lmoqchi, bir mutafakkur bo'lmoqchi, sen millatning ehtiyojini qondiradigan bir bo'shliqni to'ldirmoqchi bo'lgan bir alohida o'quvchi bo'lay desang, oyda 7 kitobdan 10 kitobgacha kitob o'qisan, seni o'quvchi degil bo'ldi deydi. Endi kitob degan vaqtimizda normal kitob 200 betdan iborat. 50 betdan yuqori 400 betdan 50 betdan 400 betgacha bo'lgan kitobni biz kitob deymiz. 50 betdan kamlab ketgani kitobcha risola deymiz. Endi bir odam normal ahvolda bir normal bir musulmon oyda 2 kitob o'qish kerak. Biri o'z kasbida, ya'ni diniy kitob, ham birisi mush xalqaro boshqa kasbda 2 kitob o'qisan sen, ya'ni Qur'oni Karimdagi o'qu degan oyatga tushadigan bo'lding hozirgi zamonda. Ammo agar sen kasbiy odam bo'laman, kasbiy doktor, kasbiy diniy olim, kasbiy matematik bo'laman deydigansan, oyda 7 dan 10 gacha kitob o'qimasan, sen ma iqro degan oyatga amal qilmagan bo'lsan deb hozir xalqaroliq o'lcham mushni o'ttirib qo'yibdi qarindoshlar. Lekin ichinishli yeri Birleşken Devletler Teşkilatı Ma'arif ve Fen Texnika Cemiyetininki statistikista bir Avrupalık deydi. 220 Arapning o'qigan kitobini o'qiydi deydi. Yani bir Avrupalık 220 Arap kitap degan bo'ldi. Yani jingning matarasiga 220 Arapni qo'ysak, jingning matarasiga bir Avropalikni qo'ysak, u jing tarazida o'qigan o'qimaligini o'lchaydigan sho'p qolsa, shu joyda aran tang bo'la oladi dedi. Yani 219 Arapni qo'ysak, ma bir Avropalik yangdab ketadi deydi. Endi men bu yerda statistikada Arab davlatlari bilan boshqa Yapon, Koreya, Yevropani selishtirman. Chunki biz Uyg'urlarga nisbatan aniq statistika yo'q. Men shuni bilmanki, Uyg'urlarning ahvoli hozir Arablarnikidan nachar. İlim ma'arif sahasida, fan texnik sahasida Uyg'urlarning Arablarga qaragan nechasi nachar. Men bu Arablarningki ahvolni statistikada ko'z tupirish orqali sizlarga biz Uyg'ur musulmonlarning texi nima ekanligimizni bir bilib olsin deb shuni bu statistikalarni Arablarning statistikasini oldim. Chunki bizda Uyg'urlarning statistikasi yo'q. Xo'sh. Bir yilda Yevropaliklar o'ttirhal hisoblasak bir yilda 200 soat kitob o'qiydi deydi. Ya'ni o'qishga Yevropaliklar 200 soat ajratadi deydi. Ammo arablar bo'lsa bir yilda aran 6 minut o'qiydi deydi qarindoshlar. Mana bu Qur'oni Karimda o'qu degan ummatning hozirgi ahvoli. Ey, o'ylab baqila. Yevropaliklar normal ahvolda bir yilda 200 soat o'qisa, arablar 6 soat o'qiydi deydi.
Yani demek taxminen Araplar bir yılda bir bet kitapning 4'ten 1 kısmını okuydu deydi. Yevropalıqning ballari maktabdan sirtqi erkin o'qishda yilda 12 ming minut o'qiydi deydi. Amma Arabning ballari 3-4 minut o'qiydi deydi. 3-4 minutni aşmaydı deydi. O'ylab baqil canım qarindoshlarim. Mani bilayli. Man nima bo'lib ketdi ma o? Bizning holimiz nada azadi? Biz nima uchun bu kuni qoldik? Ilm Alloh subhanahu va taolo bizni shunchalik kun beradi. Bizning o'quv deb hey, o'qishni hech kim o'ylab baxmagan, o'qishning o'zi hech qanday bir e'tiborga ilinmaydigan bir zamonda o'qinglar deb kitob nozil bo'lgan ummatning ahvoli bu qarindoshlar. Amerikadagi savodsizlikni tugutish nisbati 99%. Yani Amerikada faqat 1% odam savodsiz. Amma Arab dunyosida, bütün Arab dunyosida savodsizlikni tugutish nisbati 70%. Yani 100 odam bo'lsa, Arab dunyosida 30 odam savodsiz. O'ylab baqinglar qarindoshlar. Navbatda nashr qilinayotgan kitoblar 12 ming Arabga bir kitap to'g'ri keladi. 500 inglizga bir kitap to'g'ri keldi. O'ylab baqinglar. Hozir navbatda nashr qilinayotgan kitoblar 12 ming Arabga bir kitap to'g'ri kelsa, 500 inglizga bir kitap to'g'ri keladi. 900 germanlikqa bir kitap to'g'ri keladi. Mana nashr qilayotgan kitoblar. Bu nima degan zo'r farq qarindoshlarimiz? Biz dedik, biz tuncu bulup o'qu degan oyat nazil bo'lgan ummat dedik. Biz o'qishga buyurildik. Biz bu ilmninki her turlarini hammasini o'rganishga buyurildik. Birlashgan Davlatlar Tashkilotininki ma'arif tashkilotining statistikasida her 1000 Isroillikka 217 ta kompyuter to'g'ri keldi deydi. Yani bunun içinde ayallava, ballava, qeyrlava. Demek İsrailiyede her kandak bir öyde, her kandak bir hükümet orulurda kompüter var deganlik. Ama Mısır'da her 1000 adamga birden kompüter to'g'ri keldi deydi. Iordaniyada her 1000 adamga 52 kompüter to'g'ri keldi deydi. Livan'da 1000 adamga 39 kompüter to'g'ri keldi deydi. Ey, bütün Arab dünyasida, anlab turinglar, bütün Arab dünyasida 1 milyon adamga 136 tadqiqotchi to'g'ri keldi. İsrailiyadachi her 1 milyon adamga 1395 tadqiqotchi to'g'ri keladi. Arab 338 milyon, İsraillik 5 milyon. 5 milyonluk İsrail'e her 1 milyon adamga 1395 tadqiqotchi to'g'ri keladi. O İsrail'deki neçe hassa, neçe yüz hassa köp Araplargacha 1 milyon adamga 136 tadqiqotchi to'g'ri keladi deydi. Amma Amerikalikcha her 1 milyon adam, her 1 milyon Amerikalikqa 4374 tadqiqotchi to'g'ri keladi. Yaponlargacha her 1 milyon Yaponga 5000 tadqiqotchi to'g'ri keladi. Bu zo'r farqni tushunaylik qarindoshlar. Nima degan zo'r farq? Mushni bir o'zimiz biz Uyg'urlar selishtirib boqaylik. Biz Uyg'urlar yilda taxminan o'tirsa bilan qanchalik kitob o'qiymiz? Ballarimiz qanchalik kitob o'qiydi? Bizningki nashr bo'layotgan kitoblarimiz cho'chak romandan boshqa bizning nima nashr bo'layotdi bizda? Qani bizningki o'qigan o't yurak ilm-fan yoshlarimiz qani? Qani bizning o't yurak o'qigan qiz o'g'illarimiz qani? Nima uchun bizda
ilm-fanga doir kitoblar bo'lmaydi? Nima uchun dinga doir kasbiy, sifatli kitoblar bo'yotidi, lekin yetarli emas. Kitob tarjima qilingan kitoblarda umumiy xalqqa xitob qilingan bo'lsa-mu, ammo ziyolilarga, yuqori saviyalik odamlarga diniy xitob qilingan kitoblar, materiallar qani qarindoshlar? Diniy programmalar qani? Nada bu? Shuning uchun biz buning diqqat qilishimiz kerak. İsrailiyada bir shaxs uchun sarf qilinadigan ma'arif xarajati $922. Amerikada bir shaxs, bir Amerika fuqarosiga davlat tarafidan sarf qilinadigan ma'arif xarajati $1005. Mısır'dan ibaret Arap dünyasındaki en çoğun bir İslam devletinde bir Mısırlık için sarf kılındıgan ma'arif xarajati $6. Mazor farqni ko'ringlar qarindoshlar. Biz Uyg'urlarning ahvoli bu qandoq? Buni Alloh o'zi biladi. Mısır'daki olimlarning, Mısır'daki o'qituvchilarning maoshi bilan Mısır'da o'qib olim bo'lgan, ammo Amerikada ishlayotganlarning maosh farqi 100 hassa farqidir qarindoshlar. Chunki o'qu degan ummatning olimlarga bergan maoshi shu olimlarning turmushiga yetmaydi. Agar Arab dunyosida bir futbol uchun chiqarilgan pulning 10dan 1 qismi mush ilm egillariga chiqarilgan bo'lsa, biz makuna qolmaydik. Shundaqla mush biz Uyg'urlar ichidami, Uyg'ur musulmonlarning boylar ichidami bir xil xato tushuncha bor qarindoshlarimiz. Qur'on o'qiydigan, nazr birdigan mush ishlarga pul xashlaymiz. Ammo ilm-fan, kasbiy odam tarbiyalash maaşgancada pul xashlamaymiz. Masjid soldiganga ajoyib tirishimiz. Voy bu yaxshi ahvol. Ammo nima uchun maktab soldiganga iqtisod chiqmaydi? Nima uchun kasbiy odamni tarbiyalaydiganga iqtisod chiqmaydi? Mana bu bizdagi diniy tushunchaning qalaymaqon bo'lishidan iborat. Chunki biz davatimiz qarindoshlar. Bizning dinda fanniy bilim, dinniy bilim deb aramaymiz. Yer sharini gullantirishga ketadigan ve yer sharini gullantirishga ehtiyojli har qanday bilim Allah subhanahu va taolo o'qinglar degan bilimning qatoriga kiradi qarindoshlar. Faqat Isroiliyaninki mush biologiya sohasida jildi nashr qildigan ilmiy maqolasi 447 paç makale. Fakat İsrail. Ama bütün Arap dünyası olsa, bütün Arap dünyası, ben dedim İsrail 5 milyon, Araplar 338 milyon. Bütün Araplar 447 paça ilmi makal, biyologiya asasida makal nashr qildi. Fakat İsrail yalğızlam 593 paça makala e'lon qildi, ilm makala. Bu fakat ilm-fanning türlerinden bir türü qarindoshlar. Fakat biyologiya asasida. Ammo Amerika olsa 10,050 parça ilmi makala e'lon qildi biyologiya asasida. Ana şunun tibbiyot sahası, meditsina deymiz, fiziki deymiz, matematik deymiz, başqa fanlarda mushu farqni ko'rib olsanglar bo'ldi. O'ylab baqili. 5 milyon İsraililik 338 milyon Araplarning üstü turib olsa bizning holimiz mushu bo'lmay nim bo'ladi. O'qinglar, voy o'qish farz. Voy tug'ilgandan tortib qabriga vaqt o'qish farz deb nazariya jihatdan deb kelyapmiz, masjidlar deyilyapti. Endi bugundan boshlab mana kesalimiz shu. Har bir mush darsni anglagan qarindoshlarimiz dars o'rnimizdan turib, ilm o'rganishdan iborat bu shuarni ko'tarib, kech kunduz ilm o'rganaylik qarindoshlar. Bizning chiqish yo'limiz shu. Bu kallamizda aniq bo'lish kerak.
Endi hin bir statistikini o'ttirib qo'yman. Mushu xalqarada texniklik qazangan utuqqa binoan dünya 5 turga bo'lindi. Ya'ni texniklik utuqlar g'albalarga binoan dünyadagi davlatlar 5 turga bo'lindi. Bizningki islom davlatlari qancha turga kirildi? Buni bilmoqchi bo'lsanglar, diqqatinglar ekranda bo'lsin. Allah, Allahu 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 Allah.